Nega kutayapman ertangi kunni? Qadriga yetdimmi avval bugunni? Savol deb o'zimdan so'radim shuni. E'zozlamoq uchun farmon kerakmi? Faqat bugunim naqd, ertam omonat. Berkitmam yurakda bo'lsa muhabbat, didorga ne yetsin? Jon bo'lsa sihat. Didorlashmoq uchun farmon kerakmi? Bir zumga unutib g'am tashvishlarni, suhbatiga shoshay, do'st tanishlarni, obro' uchun emas, qilmay savob ishlarni. Ko'ngil olmoq uchun farmon kerakmi? Yurmasdan bir qonun qarorni kutib, kundalik yumushni biroz unutib, yelkadosh bo'lganni qo'lidan tutib, rahmat demoq uchun farmon kerakmi?